Hozir variantlar aytdingiz-a. Demek xuddi shunday variantlar yoziladi. Kredit dediniz. Hop, variantlar ichiga kreditni yozdingiz. Kredit olib biznes qilish, kredit olib nimadirlar qilish. Ana endi qarang. 2018-yilgacha kredit olib konsernerlar olganman. O'quv markazimga bitta filialimga bir 15 tami 20 tacha konsernerni hammasini kreditga olganman. 2018-gacha. 2018-yili Malayziyadan islom moliyasi bo'yicha ekspertlar kelib training o'tdi. Ungacha har xil insonlardan so'radim. Kredit olsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Faqat pul olmayin, bankdan narsa olishing mumkin. Bitovoy texnika, mashina, umuman narsa olsang joiz bo'lar ekan dedi. Kim aytdi? Shu bir ikkitasi aytdi, u aytdi, bu aytdi. Bunday bir ikkitasini so'rasangiz ham, riboga to'g'ri kelmasa olsang bo'ladi deb qo'yuvchilar. Ha, bo'lmasa olsa bo'lar ekan. Demak, pul olmasdan turib faqat narsa olsa bo'lar ekan degan fikr paydo bo'lgan. Endi yosh, qarang, mana biznesga endi kirganimizga 2015 kirgan bo'lsa, 2018 2016, 17, 18 bo'layotgan voqeani aytayapman sizga. Ha, demak, bitovoy texnika olsa bo'lar ekan. Hozirgacha ayrim biznesmenlardan so'raysiz, ha, bitovoy texnika olsa bo'ladi. Uskuna olsa bo'ladi deydi. Kim aytdi desak, ha, palonchi aytdi deydi. Yaxshi. Malayziyaliklar keldi, islom moliyasi bo'yicha. Endi bizda nima voqea bo'lyapti bilmaydi-ku. Rast keldi-da, shunaqa savollar tushdi. Kreditga buyum, narsa olsa bo'ladimi desak, riba ku dedi. Bo'ldi, bitta gap bilan hammani mot qildi. Bo'ldi, riba dedi. Qanaqasiga riba, qani ribaning alomati deganda, to'lni kalkulyatsiya qilib tushuntirib berdi. Kommersiy bankdan olyapsanmi? Kommersiy bankdan oladigan krediting bu riba dedi. Ana o'shanda menda keyin yana bitta lamochka shunaqanga yondi, o'x chor dedim. Kredit olmaslik kerak ekan-ku dedim. Keyin menga o'sha olsang bo'ladi deganlarga telefon qildim deysiz, siz meni aldagan ekansiz. Mayli, siz bilmagandirsiz shu narsani, lekin men bildim. Siz ham bilib qo'ying. Kreditga olish bu riba ekan. Riba bilan biznes qilinmasa ekan, harom bo'lar ekan degandan keyin boyiglar ham o'ylab qolishni boshladi. Qanday qilib, kim aytdi? Palonchidan so'ragandim, bo'ladi degandiku. Palonchingiz oldi atrofiga qarab javob bergan. Shuning uchun mana malayziyaliklar keldi, vaqa-vaqa qaramadida riba deb uje sirozi aytdi. Anundan keyin bizda asta-asta mana rivojlanib ketdi. Buni riba ekanligini endi sizlar eshityapsizlar, mana YouTube'ga kirsangiz ham, boshqa joyga kirsangiz ham, endi ochiqcha aytishyapti, riba bu deb endi aytishyapti. Bizning paytimizda o'sha paytlarda hech kim aytmagan bu narsani. Ana endi hozir siz shu narsani bilishingiz kerakki, kredit olib turib o'quv markaz ochasizmi, kredit olib turib texnika olasizmi, bu riba. Variantlar ro'yxatidan riba o'chirildi. Nima variant qoldi? Qarz olish varianti bor, kimnidir doliyaga qo'shish varianti bor, kimdandir shuncha muddat doliyada sherikchilikning ikki xil turi bor. Bu insight yozib olinglar. Insight kelib qoldi. Sherikchilikning ikkita turi bor. Bittasi biznesga sherik, siz bilan biznesni birgalikda boshlaydi, biznesingizga sherik bo'ladi. Ikkinchi sherik foydaga sherik. U biznesga sherik bo'lmaydi, faqat foydangizga sherik bo'ladi. Deylik, siz bitta ideya qildingiz. O'sha ideyangizga pul kerak. Kimnidir qo'lida pul bor. Unga aytdingiz, shu pul 10 ming eng kichkina biznesdan 10 ming dollar pul kerak sizga. Kimdadir 10 ming dollar bor yoki mashinasini sottirib 10 ming dollarni olyapsiz. Unga aytasiz, ideya meniki, biznes meniki. 10 ming dollarni berasiz. 1 yil davomida biznesimdan tushgan foydasini 50%ini sizga beraman. Bekorga pulingiz zanglab yotibdi yoki bekorgani mashinangiz passiv pul keltirmayapti. Keling, shuni pulga aylantiramiz. Bir yildan keyin 10 ming dollaringizni ham qaytarib beraman va bir yil davomida biznesimdan tushgan 50% daromadni ham sizga berib boraman desangiz, mana bu sherikchilik. Biznesda sherik bor, foydaga sherik bor. Men maslahat berardim, foydaga sherik oling. Ideya o'zingizniki bo'lib qoladi, chunki biznesda sherik olib qo'ysangiz, ideya ikkiga bo'linadi, sherigingizga ham o'tib qoladi. Foydaga sherik bo'lganda u faqat pul berib turadi, pulni ma'lum miqdorda siz ma'lum vaqtda ishlatib turasizda, o'sha ishlatgan vaqtingizda pulini berib turasiz. Pulni qaytarib berganingizdan keyin foyda ham to'xtaydi, hammasi o'zingizga qoladi. Mana bunaqa sherikchilikda pul olishingiz mumkin buni. Tushundingizmi? Yoki men nima qildim? Mana eski mashinasini sottirib, o'rniga yangi mashina qilib berib, uni mashinasini pulini bo'lib-bo'lib berib, vaziyatdan chiroylikini chiqib ketdim. Mana shunaqa variant qilsangiz bo'ladi.